hammaga bir bor salom sizlardan usta Oybek. Demak, ko'pchiliklar talabiga binoan adresi tushuntirib o'tamiz. Farg'ona shahar, Toshloq tumani shaharchasi. Demak, Mo'jal Oltin Vodiy to'yxonasi yonida joylashgan adliya bo'limini to'g'risida hozir ko'rsatadigan bo'lsam, ko'pchiliklar adashyapti. Mana yo'lda bo'lgan afisha ham yopishirganmiz. Demak, Toshloq, mana Toshloq savdo markazi biqinida joylashgan. Sekin tushuntirib boraman. Mana remont, svarka apparat, LCD LED TV'lar, tuner remontlari. Demak, sifat va kafolat faqat bizda. Demak, super mupper ustaxonamizga sekin kirib boramiz. Tushuntirib hozir sekin adreslarni ko'rsatib. Demak, takrorlab o'taman. Farg'ona shahar Toshloq tumanida joylashgan Mo'jal Oltin Vodiy to'yxonasining oldida adliya bo'limi bor. O'sha adliya bo'limining to'g'risida, yangi Zaksbiro to'g'risida Toshloq savdo markazi biqinchasida. Demak, YouTube kanalimizga podpisatsiya bo'linglar. Demak, podpischilarimiz 1000 tadan oshish kerak. Shunga harakatdamiz. Demak, podpisatsiya bo'lsalaringiz xursand bo'lamiz va chiroyli elektronika mos video roliklarimizni qo'yib boramiz. Mana bizni super mupper ustaxonamiz. Demak, svarka apparatlarda original sifatli zapchaslarini biz olib kelib o'rnatib, sifatli remont qilib beryapmiz. Bu yerda ikkita ustaxona bor. Yana bittasida eski televizorlar remont qilishadi, bittasida yana biz o'sha ustaxonamiz. Men YouTube ustaxonamizga, YouTube kanalimizga podpisatsiya bo'linglar. Adashdim, ketyapti gapirganimiz. Demak, hozircha xayr.